Myanmarning Chin nomli etnik ozchiligi ayollari o'zlarining yuzlaridagi g'aroyib xol, ya'ni tatulari bilan ajralib turadilar. Ularni Pa-ye, ya'ni qora yangliq, yoki Pa-me, ya'ni qizil yangliq deya ham ataydilar. Bir vaqtlar keng tarqalgan an'ana hozirda yo'qolib bormoqda. Mana bu ayollarni o'smirliklarida yuzlarini tatu bilan bezashgan. Bir necha asr avval bu an'ana qanday boshlanganini hech kim bilmaydi. Ammo ayollar uchun bu go'zallik ramzi sifatida ko'rilgan. Erkaklar bu yerda tatu qilmaydilar. Yuzida xoli bo'lmagan ayollar 4-5 farzand ko'rgandan keyin qari ko'rinadilar. Tatuli ayollar yoshroq ko'rinishadi. Shuning uchun men ham qildirganman. Tatu shuningdek omad keltiradi deb ham ishonadilar. Ammo uni chizish oson emas. O'simliklar bargi va kuldan bo'yoq qiladilar. Bambusmon o'simlikdan yasalgan nayza bilan suratni chizadilar. Shunday og'irdiki, meni bir necha kishi ushlab turishga majbur bo'ldi. Bir necha yil avval hukumat bu an'anani man qilgandi. Bo'ysunmaganlarga jarima solindi. Bu ayollar yuzlari xolga burkangan ayollar sulolasining oxirgilari bo'lsa, ajab emas.